Oltin kuz azal azaldan pishiqchilik, mol hosilni yig'ish hamda sarflangan mehnat samarasini ko'rish mavsumidir. Bugungi kunda yurtimizning minglab gektar dala maydonlariga paxta ekilgan. Ayni kunlarda g'ozalar kattalashib, hosilga hosil qo'shilib bormoqda. Yig'im terim mavsumiga ham sanoqli kunlar qoldi. Odatda bunday pallada dehqonlar tuni bilan mijja qoqmasdan g'oza parvarishi bilan mashg'ul bo'lishadi. Yurtimizning barcha viloyatlarida bo'lgani kabi Toshkent viloyatining paxta dalalarida ham g'oza parvarishiga alohida e'tibor qaratilib kelinmoqda. Ayniqsa, dalalarda agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida olib borilib, har bir qarich yer mutasaddilarning nazoratida. Chunki g'oza mehr talab ekanligini xalqimiz yaxshi biladi. U dehqonning qalb qo'ri, ko'z nuri va qaynoq mehridan quvvat olib yashnaydi, tunukun qilgan fidokorona mehnati tufayli mo'l hosil to'playdi. Fikrimizni Toshkent viloyatining Quychirchiq tumani misolida davom ettiramiz. Bugungi kunda hududda samarali faoliyat olib borayotgan TST Agroklaster mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan Quychirchiq tumanining 11461 gektar yer maydoniga paxta ekilgan. Hozirda umumiy hisobda 45000 tonnadan ziyod paxta xom ashyosi yetishtirilishi rejalashtirilyapti. Mutaxassislarning bergan ma'lumotlariga ko'ra, bu yilgi g'oza maydonlarining holati o'tgan yillarga nisbatan 10-12 kunga erta bo'lib, 9-10 ko'sakli hosil 3558 gektar, 11-12 ko'sakli hosil esa 7903 gektar dala maydonlarini tashkil etadi. Shuningdek, bugungi kungacha 9 marotaba qator oralariga ishlov berilishi natijasida o'rtacha har gektarga 1150 kilogramga teng bo'lgan miqdorda azotli va fosforli mineral o'g'itlari bilan oziqlantirildi. Shu bilan birga paxta dalalarini 3-chi marotaba sug'orish ishlari yakunlanib, 4-chi sug'orish tadbirlari amalga oshirilmoqda. Darvoqa, g'ozalarni sug'orish haqida gap ketganida paxta dalalariga kelayotgan suv hamda suvchi miroblar haqida ikki og'iz ma'lumot berib ketmasak bo'lmaydi. Biz tasvirga olayotgan mana bu joy Parkent Qorasuv irrigatsiya tizimlari boshqarmasiga qarashli suv taqsimlash inshooti hisoblanadi. Bu yerdan Erka ovul hamda Shoh Malik kanallari orqali Oqqo'rg'on hamda Quychirchiq tumanlaridagi mavjud paxta dalalariga suv yetib boradi. Suv taqsimlash inshooti rahbarining so'zlariga ko'ra, bu yil suv sathi ancha baland. Misol uchun har yarim daqiqada ikkala tumanga ham o'rtacha 12 kuba suv chiqarilar ekan. Bugungi kunda sug'orishlarimizni 3-chi suvlarni deyarli tugatib, asosiy 4-chi suvga o'tganmiz. Suv tanqisligini oldini olish maqsadida Quychirchiq tumaniga qo'shimcha biz o'sha suv tanqisligini oldini olish maqsadida qo'shimcha elektrichka nasoslari, 15 dan ortiq elektrichka nasos, 40 ga yaqin dizelli nasoslar bilan paxta maydonlarini ketma-ket sug'orish jarayonlariga erishyapmiz. Paxta maydonini chanqatmasdan o'sha hosildorlikni ushlab qolish maqsadida qo'shimcha nimalarga jalb qilganmiz. Lekin bu yilgi suvimiz o'tgan nisbatan 2-3 barobar suv yaxshi, suvda muammomiz yo'q bugungi kunda. Suv yetishmagan joylarimizda qo'shimcha nasoslarni agregatlar o'rnatib, sug'orishlarni davom ettiryapmiz. 14 ta suv tashqimlash inshootimizdagi xodimlar suvni kamayishi, ko'payishiga qarab to'g'onlarimizni regulyovka qilib oladi. Suv taqsimlashini kamayib ketgan joylarda nimasini tushirib, suvni taqsimlab, bir tekisda ushlab turishni nazorat qilinadi. Ichki nimalarimizdagilar, daladagi maydonlar suv boyagiday yurib yoki to'xtab qolgan paytda o'shani oldini olish maqsadida ular kamayganda qo'shimcha to'g'on bosilib yoki qo'shimcha ko'paysa qo'shimcha yigitlarga, boshqa harakatlarga suv tarash maqsad bilan shug'ullanyapti. Tajribali bobo dehqonlarimizga yaxshi ma'lum, paxta suvni yaxshi ko'radi. G'o'za parvarishida doimiy namlik paxta hosiliga hosil qo'shadi. Shu sababli mahalliy o'g'itlarni qo'shgan holda g'o'za parvarishida sharbat usulidan foydalanish yaxshi natija olib keladi. Ushbu hayotiy haqiqatga to'liq amal qilingan holda Quychirchiq tumanida paxta dalalarini sug'orishda sharbat usulidan keng foydalanilmoqda. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, g'o'za sug'orilishida mahalliy o'g'itlardan keng foydalanilsa, paxta hosilining sifat darajasi ortar ekan. Ijodiy guruhimiz Quychirchiq tumanining Ulug'bek hududi 9-chi uchastkada joylashgan paxta dalalarini tasvirga oldi. 87 gektar dala maydoniga Buxoro 10 navli paxta ekilgan. Ayni vaqtda dalaning bir tomonida 3-chi sug'orish tadbirlari amalga oshirilayotgan bo'lsa, dalaning ikkinchi tomonida esa 3-chi kultivatsiya agrotexnik ishlari olib borilmoqda. Zarbdor 30 kunlik tadbirlari doirasida O'z agro inspeksiyaning Quychirchiq tumani bo'limi mutasaddilari paxta dalalarida olib borilayotgan agrotexnik tadbirlarni to'liq nazorat qilib kelmoqdalar. Agro inspeksiya tomonidan 200 dona kultivatsiyalar to'liq baliq sirti bilan o'ralishi va sifatli kultivatsiyalar o'tkazish barcha
agroteknik tadbirleri agroinspeksiya xodimlari tomonidan nazoratga olingan. Dolzarb 30 kunlik tadbirlar doirasida paxta maydonlarida ishlar kunutun tashkil qilingan. Xususan klaster tomonidan hokimlik vakillari, agroinspeksiya, qishloq xo'jaligi tashkilotlari hamkorlikda ish olib bormoqda. Suvni tejash va undan samarali foydalanish dolzarb masalalardan biridir. Shu sababli klaster tomonidan g'o'za parvarishida tomchilatib sug'orish tizimidan ham keng foydalanilyapti. Tasvirga olish guruhimiz tumanning Guliston hududidagi paxta dalalarida. Hozirda bu yerda tomchilatib sug'orish texnologiyasidan keng foydalanilyapti hamda bu o'zining kutilgan natijasini berdi. Mana bu uskunalar Isroil davlatidan olib kelib o'rnatilgan. Bir vaqtning o'zida 150 gektarga yaqin dala maydonlarini bir maromda sug'orish imkoniyatiga ega. Shuningdek, paxta ekilgan hududlarning o'rtasiga ulkan xandaq kavlanib, 2000 kubadan ortiq suv zaxira qilish mumkin. Demak, bu yerda favqulodda suvdan uzilish holatlari kuzatiladigan taqdirda ham g'o'zani sug'orish ishlari bir daqiqaga bo'lsa-da to'xtab qolmaydi. Ayni paytda Guliston hududida biz 6 ta takt asosida, mana ko'rib turibsiz, 6 ta takt asosida sug'orish ishlarini amalga oshiramiz. Ayni paytda 30 gektar maydonga ochilgan. Oddiy an'anaviy sug'orish usuliga qaraganda buni ancha afzalliklari bor. Masalan, qayta tiklanmas xususiyatga ega bo'lgan suvimiz iqtisod qilamiz. Tuproqning mexanik tarkibi va o'simlikning turiga qarab 30%dan 70%gacha suvni ekonom qilamiz. TST agroklaster mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan o'tgan 2021 yilda 1116 gektar yer maydonida paxtani tomchilatib sug'orish texnologiyasi joriy etilgan bo'lsa, bu yilga kelib bu ko'rsatkich 2000 gektarga yetdi. Shuningdek, tumanning O'jakent hamda Paxtachi hududlarida 586 gektar g'o'za maydonlarida tomchilatib sug'orish ishlari amalga oshirildi. Biolaboratoriyalar ham samarali faoliyat olib bormoqdaki, natijada paxta parvarishida kutilgan natijalarga erishilayapti. Quyichirchiq tumanida ham bu borada maqtansa arzigulik ishlar bor. Misol uchun, tumandagi eng yirik hisoblangan biolaboratoriya ko'sak qurtlariga qarshi tabiiy yo'l bilan kurashmoqda. Ya'ni bu yerda paxta ko'sasi hamda barglarni yeb bitiradigan ko'sak qurtlarini zararsizlantiruvchi hasharotlar ko'paytirilib, paxta dalalariga qo'yib yuborilyapti. Ko'sak qurti tuxumini 1 kunlik, 2 kunlik bo'lganini chaqadi. Negaki 1 kunlik, 2 kunlik tuxumda embrion paydo bo'lmaydi, u suyuq bo'ladi ichida, o'sha suyuqlikka o'zini urug'ini tashiydi. O'shaning ichida qurtmasda trixogramma rivojlanadi. Natijada o'sha ko'sak qurti tuxumi chiqmaydi, undan trixogramma uchib chiqadi. Endi e'tiboringizni Quyichirchiq tumanidagi mavjud mashina traktor parklarining holatiga qaratsak, chunki 2022 yil paxta hosili uchun yig'im terimga tayyorgarlik ko'rish, jumladan paxta qabul qilish maskanlarini mavsumga tayyorlash, terish va tashish texnikalarini jamlash 30 kunlikning ustuvor vazifalaridan biridir. Ma'lumotlarga ko'ra, tumandagi 4 ta qabul maskanlarida paxta hosilini qabul qilib olish ko'zda tutilgan. Shuningdek, bu yilgi g'o'za maydonlarining qariyb 70%ini terim mashinalarida terib olish rejalashtirilmoqda. Bu o'ta mas'uliyatli vazifa. Demak, mashina traktor parklarida zamonaviy moddiy texnik bazaning yaratilishi muhim omillardan biridir. Biz tasvirga olayotgan korxonaga 25 ta 4 ta qatorli keys hamda 10 ta 2 qatorli TTZ rusumli terim kombaynlari olib kelindi. Shuningdek, terish hamda tashish texnikalarining texnik holatini yaxshilash uchun 1 milliard so'mlik zarur ehtiyot qismlar sotib olindi. Bundan tashqari, terim mavsumida qatnashadigan 340 ta tirkamalar uchun 570 million so'm miqdordagi mablag'lar o'zlashtirilib, ta'mirlash ishlarining yakuniy bosqichlari olib borilmoqda. Yuqori unumli, demak, paxta terish mashinalarimizni bugungi kunda operatorlar hozir ta'mirlashlar yakunlandi. Operatorlarni demak hozir o'qitish ishlari o'sha boshlandi. Demak, ular o'qib bo'lgandan keyin ularga maxsus sertifikat beriladi. Ijodiy guruhimiz tunda ham tasvirga olish ishlarini davom ettirdi. Sabab g'o'zani tungi sug'orish ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Suvchi miroblarning soni ko'paytirilib, har bir qarich yer nazoratga olingan. Yig'im terim mavsumigacha kerakli barcha agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida olib borish mo'l-ko'l hosil olishning kalitidir desak xato qilmagan bo'lamiz. 30 kunlik tadbirlari doirasidagi agrotexnik ishlar Toshkent viloyatining barcha paxta dalalarida izchillik bilan olib borilyapti.